Qamoqdan chiqqan o'zbek MMA yulduzi Shohasan nega Nursultonni do'stini pichoqlagan? Hammaga salom do'stlar. O'zbek jangchilari haqidagi videolarni havola qilishda davom etamiz. Nursulton Ro'ziboyevni tanishtirmasak ham bo'ladi. U O'rta Osiyodagi eng kuchli jangchilardan biri. Nursulton 2015-yil yozida va umuman jang qilmay, katta sahnalarda ham men ko'rinmay qo'ygandi. U biroz avval bergan intervyusida ilgari qayerda bo'lganini aytib o'tdi. 2015-yilda Andijonda tasodifan bir janjalga aralashib qoladi. Bir yigit meni do'stim Xabibni pichoqlab qo'ydi. Pichoqlagan yigit ham sportchi, lekin o'shanda mast edi. Shuning uchun ham pichoqladi. Uni ismi Shohasan Mirzamatov. Biz ilgari u bilan do'stona munosabatda bo'lganmiz. Bitta zalda mashg'ulotlar o'tkazardik. Haligacha nega unday qilganini tushuna olmayman. Nima sababdan o'zini tanishini pichoqladi ekan? Do'stim Xabib kasalxonada vafot etdi. Bu janjalda bo'lganlarning hammasini qamoqqa olishdi. Ommaviy axborot vositalarida faqat Shohasanni qamashgani haqida yozishdi, lekin u yerda ko'pchilik bo'lgandi. Biz hammamiz sud qarori e'lon qilinguncha qamoqqa olindik. Men 7 oy o'tirdim. Meni hech qanday aybim bo'lmagani uchun ozod qilishdi. Eng achinarlisi, men hech kimga tirnog'imni ham tekkizmagan edim, lekin baribir 7 oyni panjara ortida o'tkazdim. Bizni shahrimizda sportchilar juda ko'p. Meni o'zim ham 100 ga yaqin sportchini jang san'atiga kirib kelishiga yordam berganman, lekin meni qarshimda ham ko'plab sportchilar turardi. Ularni barchasi meni qamoqqa olinishimni xohlashardi. Menga ko'plab tuhmatlar qilishdi, lekin isbotlay olishmadi. Natijada ozodlikka chiqdim. Hozir ularni barchasi uyalib qolgan. Ularni birontasi ham yonimga kela olmaydi. Negaki ular qachonlardir menga qarshi turishgandi deb aytib o'tdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sog'liqdan o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkizadigan, psoriazni ketkizadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'liqda sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Xabaringiz bo'lsa kerak, Shohasan juda ham yaxshi jangchi. Aniqrog'i qamoqqa olingunicha shunday edi. U turli xil turnirlarda qatnashib, ajoyib o'yinlar o'tkazgan. Agarda o'sha ayanchli voqea bo'lmaganida, Shohasan qanchalik yuqori cho'qqilarni zabt eta olishini faqat yaratganni o'zi biladi. Shahrixon shahar prokuraturasi xodimini aytishicha, Shohasan Mirzamatov Shahrixon shahar markazida 3-iyul oqshomida yuz bergan janjalda bir shaxsni pichoqlagan va yana bir necha shaxsga og'ir tan jarohati yetkazgan. Uni ilova qilishicha, 24 yoshli Shohasan Mirzamatov bir shaxsni pichoqlab tashlagan va truba bilan bir shaxsni umurtqasiga shikast yetkazgan. Ayblanuvchi tesha bilan yana bir kishining bosh chanog'ini majaqlagan. Prokuratura xodimini ozodlikka aytishicha, kamida 12 kishi ishtirok etgan guruh janjalida kamida 5 yoki 6 kishi turli darajada jarohat olgan. Pichoqlangan shaxs ko'p o'tmay shifoxonada vafot etgani aytiladi. Janjalda jarohat olganlar shifoxonaga yotqizilgan. Shahrixon prokuraturasi xodimi to'polon maishiy vajlarga asoslangan deb aytdi. Ichki ishlar idorasi xodimi esa hodisa yuzasidan faqat bir shaxs Shohasan Mirzamatov qamoqqa olingani, hozirda tuman tergov izolyatorida saqlanayotganini bildirdi. 2018-yilda Shohasanni prezident ozod etgani haqida xabarlar tarqalgandi, lekin u ozodlikka chiqmagandi. Uni shunchaki axloq tuzatish koloniyasiga o'tkazishadi. U yerda sharoit anchayin qulayroq, balki mashg'ulotlar o'tkazish uchun ham sharoitlar bo'lsa kerak. Shohasan mashg'ulotlar o'tkazishda davom etmoqda degan xabarlar ham bor. Faqat u ko'p vazn to'plagan. Vazn tashlash muammo emas, lekin avvalgi formasini tiklay olarmikan? Sportchilar qamoqdan chiqqanlaridan keyin yana ham yuqori cho'qqilarni zabt etganliklari haqida ko'plab misollar keltirish mumkin. Masalan, rossiyalik Marat Balayev: Shohasanni sportga qaytish qaytmasligi faqat uni o'ziga bog'liq. Agarda Shohasan sportga qaytsa, siz u haqida albatta eshitasiz. Xush kelibsizlar. O'zbekistonlik jangchi Shohasan Mirzamatov, u 24 yoshda, bo'yi 178 cm, vazni 77 kg. Bu professional MMA bo'yicha debyut jangi. U havaskorlar o'rtasida MMA jahon chempioni, Osiyo hamda O'zbekistonda sambo bo'yicha chempion. O'zbekistonlik jangchi Shohasan Mirzamatov, uni raqibi ko'k rangli burchakda, 21 yosh, bo'yi 180 cm, vazni 76,5 kg. 5ta jang o'tkazib, 3tasida g'alaba qozongan. Qo'l jangi bo'yicha sport ustasi, sambo bo'yicha Rossiya chempioni. Qo'l jangi bo'yicha Moskva chempioni Aziz Haydarov.